Surxondaryo viloyat hokimligida Termiz shahrini obodonlashtirish, uning arxitekturaviy qiyofasini yanada yaxshilash, aholi va mehmonlar uchun zarur shart-sharoitlarni yaratish maqsadida Termiz City majmuasini bunyod etish loyiha taklifi muhokama etildi. Germaniyaning Kema kompaniyasi vakillari bilan o'tkazilgan uchrashuvda Termiz shahridagi Erch Decision Service mas'uliyat cheklangan jamiyati tomonidan ishlab chiqilgan loyiha taklifiga ko'ra, Termiz City zamonaviy kompleksini shaharning 3-chi Islom Karimov hamda yangi qurilayotgan loyihaviy 7-7 ko'chalari kesishuvidagi 11 gektar Alisher Navoiy nomli ko'cha yoqasida barpo etilayotgan Yashil dunyo savdo kompleksi yonidagi 25 gektar Beruniy va Istiqlol ko'chalari tutashgan bo'sh yer maydondagi 4.2 gektar hududda qurilish rejalashtirilgani aytildi. Majmuada biznes markazlar, savdo majmualari, mehmonxona va ofislar, ko'p qavatli zamonaviy uylar, restoranlar, Sony klub favoralar, yerosti avtoturargohlari, ijtimoiy va boshqa obyektlarni bunyod etish ko'zda tutilgani bu ishlar uchun bosh pudratchi Germaniyaning Kema kompaniyasi 2 milliard AQSh dollari miqdorida sarmoya kiritishi. Shuningdek, O'zbekiston hamda xorijiy davlatlarning yetakchi loyiha institutlari chet ellik investorlar jalb etilishi ta'kidlandi. 2 yilga mo'ljallangan ushbu loyiha taklifini o'zaro hamkorlik memorandumi imzolangandan so'ng amalga oshirishga kelishib olindi. Smartfon sotib olmoqchimisiz? Play Market App Store'dan bizni yuklab oling.